Hoşlar, kanalımızın insanları. Bana bugün yine bir acayip bir görüntüsü projelerimizi sizlerle təqdim etmişini xohlab, mənə doğrusu işlerden başladık. Hazır bana görüntü ofkalarımızı. Demek oldungi videolarımızda, eğer itibar verip görüntüsüyle görüntü ofkamızda köprak maklalistada ya da vali yordamda suyultırılgan holatdagisini şunaqa devorga sürtülgan ko'rsatuvdik görüntü ofkamızı. Şimdi mənə doğrusu hazır görüntü ofkamızı bana oddiy shpaklovkaga o'xshagan holatdagisini, ya'ni o'sha andarada yoki shpatlda mana shuni yuqorilab tortiladi. Hozir mana to'g'risi o'sha grunt ofkamizni surtish ishlarini sizlarga ko'rsatamiz. Keyin mana bu yerda hozir sokillarimizni ham suvoqlar qilinmagan edi. Endi to'g'risi mana sokillarimiz hozir sokillarni ajratib sokillarni ham suvoqlarini qilib borishadi to'g'risi mana. Mana sokillarimiz sayillashyapti bu yerda. Oldingi mana grunt ofkalarimizni rangdan farqlar ularda kesaligi sariroq rangdagilari bor edi, qora rangdagi grunt ofkalarimiz ular o'sha surtilib turgan o'sha demak travertinlarimizni tagidagi foniga qarab turib surtilardi. Endi mana bunisi o'sha javozgina ham farqi borligi uchun demak bunisini ham sizlarga ko'rsatib o'tishni xohladik. Derazalarimiz mana yangi qo'yilgan, atrozlarimizga hali ishlatib qilinmagan. Mana patalarimiz sikolari hali xohlasa ularni ham yana tekislab tekislarda yopib qo'yiladi. Keyin xohlasa mana skochlarimizni ham yopishtirish jarayonlarini ham bir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Sepilishlari o'sha qanday tortiladi, hammasini xohlasa rasxodlarimizni, usta haqlarini barchasini xohlasa aytib o'tamiz. Kanalimizdan uzoqlashmanglar, like bosishni va kanalimizga yangi bo'lganlar obuna bo'lishni unutmanglar. Avasra vertin ustalari xizmatlarida ko'rishda davom etamiz. Grunt ofkadan keyin skochlarimizni yopishtirib, ikkinchi slayda mana tortilyapti. Endi ko'proq shu palasa shaklidagi 3D holatini ko'rsatib boryapmiz. Sababi hozir o'shani ko'pchilik so'rayapti, shu yaqinroqdan o'rganaylik, yaxshiroq o'rganaylik degan takliflar tushganligi uchun. Demak, shu o'rganib yaxshi bir nimaga yo'lga qo'yguncha shu bitta variantda ko'proq videolarimizni, shu ko'proq ishlarimizni shuni olib ko'rsatyapmiz. Boshqacha ko'rinishdagi, boshqacha holatlardagi travertinlarimiz ham bor. Demak, fasonlarini xohlagan fasoningizdan xohlagan turda bo'ladi. Faqat endi ko'pchilikka ma'qul kelyap turgan holatlari bo'lganligi uchun ularni sizlarga taqdim etishni xohlayapmiz. Hozir mana sokillarimiz ham suvog'ini mana ustaganmiz. Suvog'larini ham o'zimizning ustalar travertin ustalarini o'zlarida demak mana shunaqangi suvoqlarini ham o'zlari qilib davom ettirishyapti. Derazamiz atkozlariga keladigan bo'lsak, bu yerga albatta lepkalar yopishtirilib demak keyin ular o'sha ranglari beriladi. Shuning uchun hozir ularni atrofiga tegilgani yo'q. Ishlarimiz davom etadi, davolasa mana asta-sekinlik bilan bosqichma-bosqich hammasini ko'rsatib o'tamiz. Travertinlarimizni sepib hozir skochlarini ham olib tashlangan holatida mana o'zi chiziqlari ham hamma yoqda ko'rinib turibmiz. Mana hozir sokillarimiz davolasa mana suvoqlari bitdi. Endi xudo xohlasa uni bezaklarini berish ishlarini ham olib boramiz. Hozir mana bu tomon devorimiz yon tomoni bir kichikroq joy. Bu yerga ham hozir bitgani yo'q, skochlarni yopishtirib shu bir xilda qilib qo'yiladi. Keyin mana bezaklarini davolasa mana derazalarimizga sokillarimizni shu suvoqlarni ishlarini mana qadrli yurtdoshlar ishlarimiz bitdi. Xudo xohlasa yangi sokillarimizni doimiy endi bir holatda bo'lganligi uchun har xilga shu insonlarimiz akalarimiz ko'ramiz shunaqangi holatdagilarni yoqtirishgani uchun o'zlarini shu yoqtirgan stilda yoqtirgan dizaynda berdik. Kelyapti ustalarimiz, hozir mana ustakamiz hozir lak surtish ishlarini olib boryapti, hozir laklar surtilyapti.
Endi mana albatta lepkalarimiz yopishtirilgan. Demak, mana ishlar hammasi bo'lgan. Xohlasa mana bugun ish 4-chi kun bu yerda hozir 70 kvadrat metr shunaqa chiqyapti. Hammasi bo'lib. Demak, o'sha 70 kvadrat metriga hozir ketadigan rasxodlari hozircha 2,5 million so'm rasxodi bo'ldi. Endi ustaviga keladigan bo'lsak, ustavlari mana shu dizayndagisini, shu xuddi shu holatdagisini 30 ming so'mdan ishlayapti ustalarimiz. 30 ming so'm bir kvadrat metriga. Bu ichida endi mana shu mana lepkalarini, albastaning lepkalarini yopishtirilishi bularini albatta boshqa balkim alohida hisoblashadi yoki bo'lmasa o'sha kvadratlarda o'zlari videogasini kelishib olaveradi. Demak, mana ishlarimiz shulardan iborat. Hozircha keyingi ishlarimizni xohlasa yana bir ajoyib yangiliklarni ko'rsatishda davom etamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmanglar. Yana bir narsa, kanalimizda demak hali ham shu podpischilarimizdan tashqari videolarimizni ko'rib turganlar ko'p ekan, shuning uchun iloji boricha podpischimiz ko'paysa yanada yangiliklarni ko'pchilik ko'rishini ta'minlagan bo'lardik. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar. Videolarimizga like bosishni, obuna bo'lishni unutmanglar yana bir bor. Hamisha salomat bo'linglar.